Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi avvalida xodimlar tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng Andijon davlat universiteti O'zbekiston tarixi kafedrasi o'qituvchisi Boburjon Abdurasulovning so'z va matbuot erkinligi taraqqiyotning muhim sharti mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Unda so'z va matbuot erkinligi to'g'risidagi qarashlar ancha oldin paydo bo'lgan bo'lsa-da, faqatgina 1948-yildagi Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasida ushbu erkinliklar qonundan belgilab qo'yilganligi, O'zbekistonda so'z, axborot va matbuot erkinligini ta'minlashga qaratilgan huquqiy islohotlar mustaqillikning dastlabki yillaridanoq boshlanganligi, o'tgan davr mobaynida davlat rahbari tomonidan axborot sohasiga tegishli bir necha muhim farmon va qarorlar, davlat dasturlari qabul qilinganligi to'g'risida aniq misollar yordamida ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari mayor Qodirjon Nomonov tomonidan boshqarma boshlig'ining Andijon viloyati ichki ishlar organlarini korrupsiyadan xoli hududga aylantirish hamda xodimlar bilan bog'liq qonunbuzilish va boshqa salbiy holatlarni oldini olish bo'yicha manzilli ishlarni tashkil etish to'g'risidagi tegishli ko'rsatmasining mazmun mohiyati talablari shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha tushuntirildi. Bundan tashqari, korrupsiyaga qarshi kurashishning huquqiy asoslari, uning salbiy oqibatlari hamda unga qarshi kurashishda jahon tajribasi to'g'risida ham muhim ma'lumotlar yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davlonov tomonidan xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish yuzasidan olib borilayotgan ishlar ham muhokama qilinib, shaxsiy tarkib o'rtasida turli noxush holatlarga yo'l qo'ymaslik borasida hamda qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligida barcha ichki ishlar organlari xodimlarining faol ishtirok etishlari yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Shu bilan birga Andijon viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan sportning arm wrestling turidan munosib ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni egallaganligi uchun Ichki ishlar boshqarmasi jamoasiga birinchi darajali diplom, kubok hamda qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Ma'rifat soati so'ngida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyrug'i bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkibga tanishtirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi.